Amin, bolam, hamisha ishingni barakasini bersin. Yomon ko'zlardan Alloh o'zi asrasin, bolam. O'rtoq, yaxshimisan? Iya, Baho. Nimaga? Yaxshimisan? Charchamayapsan? Iltimos bilan keluvdim-da yoningga. Nima xizmat? Bir soatga mashinang kerak edi. Tinchlikmidi? Sovchiligiga totadik. O, uylanyapsan. Qaraganda. Men o'rtoq, faqat bitta iltimos bor. Xo'p. Mani uyga tashlab qo'yasan. Tashlab qo'yaman. Bo'ldi o'rtoq. Chiqaman, Sen o'tir. hop. Ha. Mana uni joyiga qo'ylaring. Siz aboylarni joy-joyiga taxlang, ertaga ochilishku. Tuzukmisan? Tinchmisan? Nima ahvol? E, bittasini urib qo'ydim o'rtoq. Bilaman, senda pul bo'ladi, постоянно. Men 2000 dollar berib turmasang bo'lmaydi. Bo'lmasa yozib yuboraman, shantaj chiqib qoldi-da, do'stim. O'rtoq, do'kon ertaga ochilishi, molni puli bor-da. Bugun og'zini yopmasam bo'lmaydi. Bilaman, senda bor o'rtoq. Sandaqa do'stlar ko'paysin, bori boringga shukur. Yaxshiligingni hech qachon unutmayman. Rahmat do'stim. Qaytaraman. Sen yoqtirganlaring. Sevanch, Hop, mabodo ertaga menda sharoit bo'lmay qolsa, mendan voz kechib ketmaysan? Bu nima deganingiz? Bu gapni bir marta aytdingiz, boshqa aytmang. Man sizni har qanaqa holatda oldingizdaman. Boshqa eshitmang. Men senga ishonaman. Shularni hisoblab yuborasiz. Shularni o'zimi? Ha, shularni hisoblab. Bo'ldi. Keyin mana shokolatingizdan. Xo'p, bo'ldi. Buni ham qo'shamiz. Sizdan 182 ming so'm. Bo'ldi mana. Voy. Aka, pul mashinada qolib ketdi-yu menimcha. Ha, bo'ldi aka. Siz ishonchdasiz, доверие dasiz aka. Oling mana bunida. Keyingi bir yo'l tushganda tashlab ketarsiz. Hali hammasi yaxshi bo'ladi, bolam, ko'rmagandek bo'lib ketasan. Nimaga keldingiz? Man sizga kelmang deganmidim? Sen bilan va'damiz bor edi. Qanaqa va'dani gapiryapsiz? Man siz bilan kelajagim o'ylash tugur, tasavvur qila olmayman. Tushunyapsizmi? Turishingizni qarang. Eh, menga qarang, xullas meni tinch qo'ying, tushundingizmi? Vashsha kelganingizni ko'rmang. Ishlar yomon ketmayapti shekilli. Va nimasini aytasan? Bolalar yaxshimisizlar? Yomon emas. Harakatimizni ham sal ko'paytirishimiz kerak deyman. Sekin-sekin bo'ladi. Ko'rishamiz. Lekin bori Xitoy bilan ish qilishimiz kerak edi boshlanishi. Da bir ikkita tanishlar bor. Shular bilan gaplashib ko'raman. Yo'q deyishmasa kerak akalar. Shuni o'zim Ulug'bek. Iloji bormi? Shuni ham yozib qo'yishimizni. Ulug'bek o'zi daftar sizlarga o'xshaganlarga to'lib ketdi-ku. E, men oilamni qanaqa boqaman bunaqada? Hamma yoq qarz bo'lib ketdi-ku. O'tgan safargini yopib ber, bermayman emas. Oldingi qarzingni yopib ket, mayli beraman ukam, ishonchim bor senga. Lekin to'g'ri tushun. Meni ham tirikchiligim bor, оборот qilishim kerak. Sandaqa do'stlar ko'paysin, bori boringga shukur. Yaxshiligingni hech qachon unutmayman. Rahmat do'stim. Man sizni har qanaqa holatda oldingizdaman. Boshqa eshitmang. Ha, bo'ldi aka, siz ishonchdasiz, доверие dasiz aka. Oling mana bunida. Keyingi bir yo'l tushganda tashlab ketasiz.